Ya Allah'ım, biz Peygamberimizni ko'rmasdan turib yaxshi ko'rdik. Peygamberimizni ko'rmasdan turib iymon keltirdik. Bir kun Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallam sahobalarga aytdilar, "Do'stlarimni sog'indim" dedilar. Shunda sahobalar, "Biz sizni do'stingiz emasmi?" deb so'radi. Rasululloh aytdilarki, "Yo'q. Sizlar meni sahobalarim sizlar. Do'stlarim meni ko'rmasdan turib iymon keltirgan. Ular keyin keladi" dedilar. "Ana shu do'stlarimni sog'indim" dedi. Yo Rabbi, Rasulimizga ko'rmasdan turib iymon keltirganmiz. U zotni ko'rmasdan turib yaxshi ko'rganmiz. U zotga do'st bo'lmoqligimizni, haqiqiy do'st bo'lmoqligimizni ham nasib aylagin. Sahobalar so'rashdi, "Yo Rasululloh, do'stlaringizni qayerdan ajratib olasiz mahshargohda? Sizni peshonalaridan tahoratlari tufayli chiqib turgan nur tufayli ajratib olaman" dedilar. Ya Rabbi, o'zing nasib qilgin. Bugun oramizda Bahodir qori Muhammad yo'q. Alloh taolo u kishini o'zining keng bepoyon rahmatiga olsin. Hayotlik chog'ida amalga oshirgan solih amallarni o'zlariga hamroh aylasin. Din g'amidagi qalbi hassos, taqvodor, mutavozi va xulqi go'zal inson edilar. Garchi Qur'oni Karimni his qilishga yoshlari kattaroq bo'lganda kirishgan bo'lsalar-da, Alloh bergan tug'ma iqtidorlari shu qadar kuchli ediki, bir yil ichida 30 pora Qur'onni mustahkam yod olgan edilar. Bunga sabab esa og'ir va qo'rqinchli dard tufayli uylariga bandi bo'lib qolganlari edi. O'shanda u kishi saraton xastaligiga duchor bo'lgan va shifokorlar bir yil umringiz qolgan degandilar. Shunda bu kishi o'ziga o'zi, "Agar shunday bo'lsa, Robbim huzuriga uning kalomini yodlab boraman" deya ahd qilgan va Robbi rosa bir yilda qori bo'lgan edilar. Bu orada esa mo'jiza sodir bo'ldi. Bir yilda o'lib qolmadi u kishi. Aksincha, Qur'oni Karimni qalbiga jo qilib borar ekan, ahvoli ham yaxshilanib bordi. Keyin onkologiya markazlariga borib, qayta tekshiruvdan o'tsa, xastalik chekinib, saraton yo'q bo'lib ketgan edi. Shundan so'ng turli masjidlarga, xatmi Qur'onlarga o'tib, marosimlarda ta'sirli va'zlar qilib, ko'pchilikning qalbidan joy oldi. Keyinchalik bu kishining boshiga ham sinovlar keldi. Qamalib chiqdilar. Faoliyati cheklandi. Halol rizq talabida shunday qori qurro bo'lgan inson do'konlarga mol, yegulik mahsulotlari tarqatib yurib ham tirikchilik qildi. Keyin yana ro'shnolik davri keldi va Munavvar qori jomi masjidiga imom noibi vazifasiga tayinlandilar. Va o'zlarining go'zal tilovatlari, ibratli va'zlari bilan yana musulmonlarga xizmat qilishdek sharafli ishga kirishdilar. Bu kishining noyob qobiliyatlaridan biri hifzi mustahkamligi edi. Tarovihlarda uncha-muncha qorilarda ham ba'zan oyati karima kelmay qolishi, ayrim oyatlar yakuni bir-biriga o'xshash bo'lgani uchun chalkashtirilish holati sodir bo'lib turadi va bu g'oyat tabiiy hol hisoblanadi. Ammo bu insonning ortida tarovihlarni o'qiganda bunday holatlarga bir marta ham guvoh bo'lmaysiz. Qur'oni Karim oyatlari bu kishining qalbiga bamisoli o'yib yozilgandek edi. Alloh taolo Bahodir qori Muhammadni g'ariq rahmat, shoyistai jannat qilsin. Yaqinlariga go'zal sabr, ulug' ajrlar ato etsin. Inson qiyomat kuni qabri yorilib, Allohni huzuriga hisob kitobga ketayotgan paytni bir xayolingizga keltiringlar.
qanday dahshatga tushishi mumkin inson? Holim nima kecharkin? O'sha hisob kitob maydonida ahvolim qanday holatda bo'larkin? Najot topa bilarmikinman degan dahshatga tushgan paytda o'sha qabr yorilishi bilan Qur'on sohibiga Qur'on ranglari oqarib, to'zarib ketgan, xuddi safar charchog'idan hamma yoqlari to'zib ketgan, oqarib ketgan bir kishi suratida ko'rinar ekan. Imom Suyuti aytadilar, nima uchun bunaqa suratda ko'rinadi Qur'on? O'sha Qur'on sohibi bu Qur'onni tilovat qilaman deb dunyo paytida, xola hayotlik paytida yashayotgan paytda mana shunday ahvolga tushgan. Buni qorilar biladi. Siz u biz ro'zador paytimizda sizlarga bizga xatm o'tib berayotgan qorakalarimiz kuni bilan Qur'on o'qiydi. Takror qiladi. Ya'ni tashnalik yengadi. Toskunlar nihoyatda qiyin. Ana shuni paytda inson oqarib ketadi. Inson charchaydi, toliqadi. Xuddi bir safardan kelgan insondek mana shu holatga tushib qoladi. Nimaga? Qur'on tilovati bilan mashg'ul bo'lganligi uchun. Va kelib turib boyiga sohibiga qarab aytar ekanki, "Hal ta'rifuni?" Meni taniyapsanmi derkan. Albatta bu dahshatga tushib, nima qilarini bilmay turgan inson, qabrdan shunday yorilib chiqqan inson qanday qilib tanishligi mumkin? Yana ham dahshatga tushishi mumkin-ku axir bu holatni ko'rib. Shunda fayaqulu ma a'rifuka. Yo'q, tanimadim seni. Kimsan? Tanimadim seni derkan. Shunda boyiga Qur'on, "Men seni sohibing Qur'onman. Peshin paytidan keyin seni chanqoqqa solib qo'ygan va kechalari uyqudan to'sgan men sohibing Qur'on bo'laman" derkan. Endi azizlar, qabrdan yorilib chiqqanda kimdirga gunohlari yo'li qilishligi mumkin. Kimdirga azob farishtalari yo'li qishi mumkin. Ammo sohibi Qur'onga Qur'on yo'li qiyamiz. Qanday baxt. Bu yana Qur'on o'sha sohibini xotirjam qilyaptiki, "Menman, men seni chanqatgan edim. Men seni uyqudan qo'ygan edim" deb turib, boyiga sohibini xotirjam qilyapti. Ya'ni har bir tijoratchi o'zini tijoratining orqasida turadi. Ya'ni uni himoya qiladi. Ana endi bugungi kun seni tijorating seni himoya qiladi. Sen barcha tijoratdan avvaldasan. Chunki seni tijorating Robbing bilan bo'lgan edi. Kasod bo'lmaydigan tijorat edi. Ya'ni tunu kun Qur'on tilovati bilan, uni amali bilan mashg'ul bo'lganliging uchun bu seni tijorating kasod bo'lmaydigan tijorat edi va bu tijorat bugun seni himoya qiladi. Haqiqatda Robbimiz bilan bo'ladigan tijorat u kasod bo'lmaydigan, foydasi aniq bo'lgan tijorat aslida. Odilxon qori Yunusxon o'g'li aytadilar. Ustoz Bahodir qori Muhammadni Alloh rahmatiga olsin. Biz ilmni ko'mdik. Biz katta ma'rifat darg'ani ko'mdik. Katta bir dengizdan mahrum bo'ldik. Robbimni erkatoyi, ahlul Qur'on do'stimizni topshirdik. Juda ham baxtli inson. Inshaalloh, ahlul jannatlar. Biz ahli Qur'on, ahli ilmlarimizni hayotlik chog'larda qadrlashimiz juda ham zarur. Juda ham oz sonli, sifatli mazmun va fayzi bor ustozlar juda kam qolishdi. Do'stimizni Robbim erkalasin. Amin. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار